إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muallim Sani negizinde Arap harflerin öğrenimini devam etamiz. Bugün şiratdagi harfimiz unda bulsa G harfi şulay o'tgan darsda olgan qolinin bu yil endi yumsharag'an g'ayn g'a. Bunda endi nuqta yo'q. Ammo shuluq g'ayn shekilli yozila o'rtada ham oxirida g'a, g'i, u, g'ayn. Desa xo, g'i, g'u edi. Mesela g'a, g'i, u, g'ayn. Ayda qoriga ilimlamda harflar yo'q ekan. Bir ay so'zlar bir, g'an, g'am, sa', ma'a. Ma'a birga degan so'z endi. Ma'a. S вместе bilan birga. Birga. Masalan, ma'a sadiquhu do'sti bilan, ma'a abihi atisi bilan shulay. Ma'a arabu ajamu ajab. Ajayib shulay bit ajabu ajayib degan so'z. Ajabu ajabu yani acayip. Acayip. Amalu nasıl indi tatar sözü yazmışı da biləsiz indi. Şulay bit gamel. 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 İlmu şulay yo'q. Biləsiz. Gamel de, ilim de Araplardan kirgan ekan bizga şulay bit. Mesela degan alamda ilmu şulay. Ilmu, ilmu, ilim, знание. Har bir musulmon kishisi narsa ilm olirga, mutollarga burishli. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytdi, payg'ambarimizga aytdi, "Qur robbi zidni ilman" deb aytdi. Ey Robbim, Robbi zidni ilman, ilmimni orttir deb. Chunki ilm bo'lgandagina kishi halalni haromdan ayirga o'rana. Shulaymi? Narsa ul savob, narsa ul gunoh, ilm oshig'ini bilan. Narsa ul haq, narsa ul yolg'on, ilm oshig'ini bilan. Ilm bilangina biz Qur'on o'qirga o'rana olashaqmiz. Shulay. Ilm bo'lgandagina shu Qur'onni durust etib anglayashaqmiz. Ilm bilangina durust etib namoz o'qiy olashaqmiz. Namozning shartlari, namozning vajibatlari, namozning sunnatlari ilm oshig'ini bilamiz. Narsa ishlasangda ilm kerak. Namoz o'qirga bosirga o'ylading, ilm kerak. Ro'za tuttirga o'ylading, ilm kerak. Haj qilirga o'ylading, ilm kerak. Butun narsada ilm. Shunga ko'ra, ilm bilan endi biz Allohga yaqinayamiz. Ilm osha Allohning rizolig'ini olamiz. Ilm ko'paygan sayin biz xushuqligimiz, ixlosligimiz ortarga tiyir. Agarda ilm olib birini o'zgarish yo'q ekan, demak bu foydasiz ilm. Chunki foydali ilm u ko'proq ko'ngilda narsa xushuqlikni tug'diradi. Ko'proq Alloh turida o'ylandira. Ko'proq oxiratni esga tushiradi. Shu bilan ko'proq ishlay boshlaysan, izgilik, iyilikli, xayrli amallar qila boshlaysan. Foydali ilm bo'lsa. Umru, g'umr, jam'u, ja'ala, ab'abu, askaru, askar armiya degan so'z endi. Aylamu, ja'faru, anbaru. G'aynu, aynu, ayn, ko'z. Bag'lu, bag'lu, balg'u, bal'u. Aytamiz hozir aybatlab o'qig'ali a'i'u, bi', an, am, sa', ma', arabu, arabu, ajamu, ajamu, ajabu, ajabu, amalu, amalu, ilmu, ilmu, umru, umru, jam'u, jam'u, ja'ala, ja'ala, ab'abu, ab'abu, askaru, askaru, aylamu, aylamu, ja'faru, ja'faru, anbaru,
عنبر خين عين بغل بعل بلغ بلع. Hozir nishlaymiz? Odatdagicha daftarimizni olamiz. Ham g'a harfini yozib chiqamiz bir yo'lga, a'ni yozamiz. Ikkinchi yo'lga a'ni yozamiz, o'rtada kelgan, a'ni yozamiz, oxirida kelgan. Ham har bir so'zni bi'ni bir yo'l, anni bir yo'l, g'amni bir yo'l, sa'ni bir yo'l yozib ko'chirib chiqamiz. Ondan so'ng endi nishlaymiz? O'qirga kirishamiz, shulaymi? Shulay deb ko'chirib yozsa, bizga endi harfni o'qirga ko'pga yengilroq bo'lacak. Ko'proq o'qigan sayin shu harflarni biz o'tib esda qoldiracakmiz. Alloh taolo bizga yordamidan tashlamasin, shu harflarni durust etib o'qirga, o'rganirga nasib etsin. Subhanakallohi va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk.